Hammaga assalomu alaykum. Bugun Melbet dasturidan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz. No, kirganimizdan so'ng mana yerda vход, bu o'zingizni eski akkauntingiz bo'lsa, shuni yozasiz. Men birinchisidagi, mana bu registratsiya bo'limiga o'tamiz bizlar. Chunki bizlar agar ro'yxatdan o'tmagan bo'lsak, registratsiya bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan 3 ta bosqich orqali o'tsak bo'ladi. В одноклики, и telefon, и по email. Bu o'zingizni Gmailingiz orqali, no Gmail, endi sizlar nima deysizlar shu. И в одноклики bu tez va oson o'tish yo'li. Pa telefon bu endi boshidan birdan telefon raqami orqali o'tish. Bu bizlarga hozir muhim emas. Bizlar keyin ichidan to'ldiramiz telefon nomerni. В однокликini bosamiz. Bu yerdan strana, o'zingiz turgan davlat, no Ozarbayjon или Qozog'iston или Turkmaniston. No Melbetda ichida dollarda или yevro, no mana bu yerda rubl ham bor. Rubl yozsangiz, no chiqib keladi mana rossiyskiy rubl. Bizlar so'mda o'ynaymiz. Sport degan joyiga hozircha emas. MT701 promokodini kirgizamiz. Kirgizganimizdan so'ng mana bu yerda bonuslarni ko'rsak bo'ladi. Kazino va games o'yinlariga 215 million so'm bonus и plus 290 ta bepul spin beradi. No, agar no sportga stavka qilaman har doim deysalaringiz, sport tanlaysizlar. Kazino ham o'ynab turaman deysalaringiz, mana bu ko'proq bonus beradi kazino va games. И registratsiya. Ya'ni robot. И bizlarga akkaunt ochildi. Buni bitta skrin urib olamiz. Erta akkauntimizdan chiqib ketsa, yosh bolalar qo'liga tushib telefon kirib olishimizga oson bo'ladi. И mana bu yerda tepada настройка bo'limi bor, unda ochib turuvdi. И keyin mana bu yerda birdan pul to'ldirish va chiqarishni o'rgatib ketaman. Mana kошелekchani пополнить счет deganida schotimizni to'ldiramiz. Humo bor, Uzcard bor, и Payme bor, и Payeer или kriptovalyuta orqali to'ldirsalaringiz bo'ladi. И mana bu вывести minuscha, kошелekda oldida minuscha turgani schotdan pul yechib olish. Humo, Uzcard bor, и kriptovalyuta, и Payeer bor. Kimga qanday удобно, shunday yechib olaveradi. И mana bu yerda tepada mana zaryadkani oldida odamcha turibdi. O'shanga bosamiz и заполнять данные deganga buni to'ldirishimiz shart. Ismimiz, familiyamiz, отчество, дата рождения bu tug'ilgan sanangiz и oyingiz. Место рождения bu хуй знает nima bu. Endi bu yerda